va xolasa ham sayohat. Shahrisabzlik 38 yashar Qahramon Uzoqov haj safariga o'zgacha hozirlanmoqda. U Makkaga o'zining nogironlik aravachasida bormoqchi. Va xolasa kelasi yil fevral mart oylariga hajga chiqish niyatimiz bor. Agar nima deydi, davlat madavlat o'tishga yordam berishsalar, aravachada bo'lish niyatim bor. Mashinada minmayman, aravachamda endi turib boraman, beshoy boraman. Lekin mahalliy rasmiylar yordamga oshiqmayotgan ko'rinishadi. Halicha endi o'zimizni hokimiyatga aytdik, endi uncha to'g'risi esa tinglashgan yo'q-da, Turkmanistondan, Erondan o'tib olar ekan, shulardan ruxsatnoma kerak. Qahramon o'z nogironlik aravachasida allaqachon Shahrisabzdan Toshkent va keyin Xivaga borgan. Lekin 3,5 ming chaqirimli haj safariga nogironlik aravachasida yo'lga chiqish bu hali uncha-muncha odam yurak yutmaydigan amal.